ota-ona mavzusi shunaqangi mavzuki, bu qanchalik takror kelmasin, baribir xalqlarni orasida, insonlarni orasida amali past bo'lgan ish bo'lib qoldi. Inson zoti borki Alloh subhanahu va taolaga ibodat qilish kerak. Ulamolarimiz aytadilarki, tabiatga xilof kelgan narsani bajarishlik ota-onaga yaxshilik qilish bo'ladi. Biron bir uxlaydigan insonni ko'rmadik-ki shu paytgacha, yana uxlaymanmi? Uxlash jonimga tegib ketdi degan inson yo'q. Tabiatiga muvofiq uni. Taomlanish tabiatimizga muvofiq. Hech qaysi inson aytmaydi, yana ovqat yeymanmi? Yana suv ichishim kerakmi demaydi. Mazza qilib suv ichadi, mazza qilib taom yeydi. Chunki tabiatiga muvofiq. Ba'zi sahobalarning nomi tilimizga kelmay qoladi ba'zida. Lekin Abu Hurayrani bilmagan, eshitmagan inson yo'q. Abu Hurayrani yaxshi ko'rmagan inson yo'q. Bu Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning duolarining ijobati. Bu onaga qilingan yaxshilikning natijasi.